Yakında internette külgü boyunca, ayniqsa aktyorlar külgüsü boyunca online soravot yazıştı. Turfa olamning bugünkü video roligida siz o'sha so'rovlar natijasiga ko'ra eng kam kuladigan, aniqrog'i yurakdan, dildan juda kam kuladigan yulduzlar haqida bilib olasiz. Mashhur futbol yulduzi va o'z davrining futbol afsonalaridan biri David Beckhamning xotini xonanda Victoria Beckham ushbu so'rovdan keyin tuzilgan reytingda 7-chi o'ringa loyiq ko'rildi. Bu yulduz yuziga ajin oralamasligi uchun va fe'l-atvorining shundayligi sababli deyarli kulmas ekan. Megan Fox tushgan rasmlarning ko'pchiligida u umuman tabassum qilmagan, ammo shunga o'xshatishga harakat qilgan. Ya'ni uning lablari shunday yaralgan. Yulduzning tishlari faqat u baqirgandagina to'liq ko'rinar ekan. Shunday qilib, 6-chi o'rinda Megan Fox. Ushbu ro'yxatda 5-chi o'rinni romantika va ujas janridagi rollar ijrochisi Kristin Stewart egalladi. Uning tabassumi deyarli bilinmaydi va kino yulduz kulishni ham eplolmas ekan. Bu tabiatning ishi albatta. Aktrisa nafaqat yurakdan, balki haqiqatdan ham tabassum qila olmaydi. Rep olamining oq tanli ijrochilarining haqiqiy qiroli, mashhur Eminem hali kulganini hech bir ommaviy axborot vositalari xodimlari suratga ola olgan emas. Negaki u umuman kulmaydi hisob. Bu uning fe'l atvoridan emas, vaqt o'tgan sayin reper tabassumni unutib boryapti. Bu esa uning ijod namunalarida ham ko'zga tashlanyapti. Xullas, 4-chi o'rinda Eminem. Soxta kuladiganlar va yurakdan kulmaydigan yulduzlar reytingida Jennifer Lopez soxta tabassumi bilan o'ziga 3-chi o'rinni band qilib qo'ydi. Hozir videorolikni ko'rayotganlar yo'q, bo'lishi mumkin emas deyishi mumkin. Ammo biz haqmiz. Mashhur aktrisa va xonanda kamera ketgan soniyadan boshlab asl qiyofasiga darhol qaytarkan. U hayotda o'ta jiddiy bo'lib, deyarli kulmas ekan. Ikkinchi o'rinni Karib dengizi qaroqchilari filmi orqali millionlab muxlislarga tanilgan Johnny Depp Dior kompaniyasining yangi atirini namoyish qilish uchun tushgan rasmi bilan egalladi. Johnny Depp oldingi aytib o'tgan yulduzlarimizday tabassumni uncha xush ko'rmas ekan. U odatda kamera oldida ham, hayotda ham yolg'ondan, ya'ni soxta kular ekan. Christian Bale bu reytingni boshqarib boryapti. Bizningcha shu ketishda hali uzoq vaqt birinchi o'rinda turadi. Bale rol ijro etgan filmlardagi qahramonlarning ham kulgusini yo'qota oladigan va uni muxlislarga shunday taqdim etadigan aktyor sanalar ekan. Shuning uchun ham unga yurakdan kulmaydigan aktyorlar reytingida birinchi o'rin nasib etdi.